assalomu alaykum hurmatli aziz psixologlar assalomu alaykum hurmatli aziz psixologiya faniga amaliy psixologiyaga qiziquvchi hurmatli aziz do'stlarim assalomu alaykum bugungi darsimiz temperament ä, men zebi psihol, man psixiatr psixolog psixoterapevtman va mana shu darslarni psixologlarga psixologiyaga qiziquvchi har bir insonga yozishni boshladimki birinchi dars ə, bu sizlarga o'rganish uchun temalarni mavzularni o'rganish uchun bo'lsa ikkinchi uchinchi dars mana shu mavzuni hayotda qanday ishlatasiz mana shu mavzuni aytaylik konsultatsiyalarda qanday ishlatasiz kouchingda qan qanday de ishlatasiz jamoaga jamoaga inson tanlashda qanday ishlatasiz degan savollarga javobni boshqa mana shu darsni ikkinchi uchinchi seriyalarida o'tasiz buni zebi ahmedova ustozligida va amaliy psixologiya darslarida sizga yana qayta tushuncha berish mumkin bugun temperament bilasizmi chaqaloqlar tgilib tug'ilganida shundoq bir chaqaloqlar yotgan xonaga kirsangiz bitta chaqaloq uchinchi kun ham yig'lamaydi bir nafas olishi ham bir sokin o'zi ham bir po'mpaloqqina bitta chaqaloq shu kasal emas lekin o'sha yo'rgagi bilan ham hali kecha tug'ilgan chaqaloq dumalabopdi qiyshayibopdi yoki qo'lini o'sha yo'rgakdan chiqarib olibdi tug'ildi tug'ilgan zahoti o'sha insonchani temperamenti dunyoga yuz ochdi ya'ni temperament tushunchasi tug'ma bo'ladi ya'ni har bitta inson bu dunyoga keladiki o'z temperamenti bilan bu aytaylik yuzini rangi aytaylik ko'zini rangi aytaylik mana shu insonni burnini qanaqa ekanligi kabi gendagi xususiyatlari belgilab bergan bo'lsa temperamentni ham insonni genidagi xususiyatlar belgilab beradi ya'ni bu, berad. bu tug'ma bo'ladiki xarakter tug'ma bo'lmasa yoki insonning shaxsiyatini aytaylik sotsum, jamiyat shakllantirib bersa temperament bu tug'ilgan zahoti bu xolerik yig'laveradi yoki bu sangvinik yoki bu flegmatik kabi introvertizm va ekstravertizm xususiyatlari bilan tug'iladi bola demak temperament nima temperament psixik hamda fiziologik protsesslar tezligi emotsional turg'unlik darajasi iroda kuchi darajasini aniqlab beradigan inson xususiyatini temperament deb ataymiz nima degani protseslar tezligi aytaylik hozir man bitta mana bu yerga bitta odamchani rasmini chizdim bitta odamchani rasmini chizdim mana shu odamchaga tashqaridan qanaqadir ma'lumot keldi aytaylik tug'ilgan bolaga ko'ziga yaqin joyga svet yoqdigiz endi xolerik birdaniga mana bunday qiladi charillab yig'laydi uxlayotgan bo'lsa yoqmaydi o'sha svet nuri yoki o'zini reaksiyasini juda yam tez bildiradi ya'ni tashqaridan bunga reaksiya berdik reaksiya tanasiga shunchalik tez impuls olib boradiki buni tezligi aytaylik ikki yuz kilometr sekundiga kilometr sekundiga shunchalik tez reaksiya beradi mana shu inson demak bu xalerik ya'ni psixik jarayon ham fiziologik jarayon ham juda ham tez fiziologik jarayon nima psixik jarayon nima psixik jarayon o'sha uh, unga ta'sir etgan uh, reaksiyaga fikri bilan hissiyoti bilan javob berish fiziologik jarayon masalan o'shanga nima yorug'lik bolaga berilsa birdaniga ko'zini ochish birdaniga yig'lab yuborish xalerik yoki svet yog'sangiz ham jim yotibdi bola bir narsani baqirdi hali kecha tug'ildi uch kun bo'ldi tug'ilganiga lekin bittasi shovqindan vav wow, deb baqirib yig'laydi chaqaloq bittasiga yig, ta'sir qilmaydi u chaqaloq hali uni hali miyasi rivojlanib onasini hidini tanigani ham yo'q uch kunlik lekin kelasi ikki xil reaksiya berdi buni tagida nima yotadi mana shu ta'sirot ta'sirot mana shu bolakayni bolachani chaqaloqni ichidagi kimyoviy protsesslarni tezligiga bog'liq ximiyaviy protsess nimaga ketadi garmon paydo bo'ladi mediator sintez bo'ladi ya'ni bizning ichimizda biron bir hissiyot paydo bo'lishi uchun mediatorni garmonlarni paydo bo'lish tezligini ya'ni ichimizda garmon qanchalik tez sintez bo'ladi ichimizda hissiyotga javob beruvchi garmon yoki mediator dopamin serotonin qanchalik tez qilib tez mahsulot yetkazib berdi xolarikniki e endi e, melanxolikniki hali reaksiya bergani yo'q ya'ni mana shu taassurotga qanchalik tez organizm ham psixika ham fiziologik tezlik bilan javob berishi tezligini aytaylik e, temperament deb aytaymiz mana bizda to'rtta temperament bor xalerik qizil sangvinik sariq melanxolik ko'k va flegmatik yashil deylik nima uchun bular buna qarang qizil xalqni ichida qip qizil jinni deydi qip qizil jinni nimaga u qip qizil jinni nimaga unaqa gap aytasizlar desa to'yda birov qattiq gapirib yuborsa birdaniga urush qilib yuboradi birdaniga o'zini tutolmaydi o'zini tuta olish tormozi yaxshi ishlamaydi gaz yaxshi ishlaydi olov bu odamlar gapirishi tez ovqat yeyishi tez biron narsaga qaror chiqarishni o'ylamasdan moshina haydasa vang'illab moshina haydaydi oldida bitta sekin ketayotgan kaptivani ko'rib qolsa bu o'zi aytaylik jigulida keladida orqasidan bol yurtes bo'l yurte signalchalveradi tormozini vang'illatveradi gazini vang'illataveradi anavi ketyapti endi uni aytaylik fligmatikni nimalari reaksiyalari unaqa emas ha o'zingni bos deb qo'yadida yana kaptivasda ketyapti bir payti bu xolerik ichidan nima deydi g'azabidan agressiyasidan ichki o'sha неуравновешенnost deydi ya'ni muvozanatda o'zini ushlab turolmasligidan chiqib ketib urib oladi urib olgan kim xalerik o'sha joyda sekin ketib sekin moshinadan tushadi nima qilib qo'ydingiz uka xalerik man sizga qoching dedimu dedimu hech narsa qilmaydi pulni to'lab bersangiz bo'ldi qachon to'laysiz fligmatik gapiryapti xolerik tutayapti demak bular olov rangida bu insonni ichida olov judayam katta kuch bor demak o'ylamasdan gapirish qarorni tez chiqarish harakatlanish tezligi bu insonga xos ekan demak bu insonlarni harakat tezligiga yugurib bor tashlab qaror chiqar aytib kelgin degan ishlargagina ya'ni to'rmiz kerak emas faqat gaz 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 kerak ishlargagina aytishimiz mumkin ular juda ko'p gapiradi juda tez ovqat yeydi ozg'in aytaylik birdaniga beshta eshishni boshlaydi birontasini oxirgacha yetkazmaydi birdaniga 5 ta qizni yaxshi ko'radi qaysi qizni yaxshi ko'r, qaysini tanlashdi, o'ylamaydi hammasi o'ziga xos yoqaveradi hammasini tashab ketish ham bunga qiyin emas demak u tez gapiradi kim yaxshi ko'rib qoladi aytaylik flegmatikni sabr bilan uni eshitadigan qizga zorda endi u demak bu bizni sultonimiz xolerik ekan mana bu yerda bir fligmatik qizni yaxshi ko'rib qoladi fligmatik eshitishni yaxshi ko'radi endi bunga kim kerak fligmatikka flegmatikka aytaylik unga uh, um, ko'p gapiradigan kerak chunki tinglashni yaxshi ko'radi ikkalasi bir birini yaxshi ko'rib qoladi bittasi xalerik uh, yigitimiz bizda xolerik qizimiz bizda fligmatik ikkalasidan norozi bir biridan nimaga halerik aytadi tezroq ovqat topib kelmaysanmi a bu qiz esa ovqatni joy joyiga qo'yib anu salatlarni chiroyli gullar bilan bezab hozir mana chiroyini tomosha qiladi desa tomosha pomosha qilmaysdan shundoq qo'shiqlarni e -e u yoqqa bu solib yeb tashlaydilar demak endi xolerikdan keyingi yong'indan keyingi olov rangi sangvinik sangvinik birdaniga olovga aylanmaydi xuddi ko'chadagi suv qo'yib qo'yasiz qo'yib qo'ygan suvingiz quyoshda qanaqa iliydi olov hech qachon xandalak yoki qovundi pishirmaydi ammo quyosh pishiradi olov yondirib yuvoradi ammo quyosh xandalak qovun tarvuz pishira oladi ko'chadagi Uh, uh, aytaylik mana qor yog'di shunaqa ko'p qor yog'di shunaqa ham ko'p qor yog'di lekin quyosh uni erita oladi ya'ni sangvinikda motadillik mavjud sangvinikda o'zini ushlab olish qobiliyati mavjud ammoda harakat ham mavjud uh, va uni biz quyosh deb ataymiz quyosh hop <gum> undan <partisan> uh, keyingi rangimiz aytaylik flegmatik pfligmatik uh, sizlar hozir aytaman сразу sizlar tushunib olasizlar uyni tozalab qo'ying kelin kelinposhsha desa bitta xonani shu uch soat yoki yetti soat tozalab shundoq kirsangiz hayron qolasiz chang ham topa olmaysiz bu xonani shunchalik chiroyli tozalagan lekin ovqat yo'q soat yetti bo'lyapti boshqa xonalar tozalanmagan mana bu flegmatik. bularni emotsiya bildirish darajasi ya'ni mana bu 200 km kilometr xolerik bo'lsa tezligi deyapmanda endi shunchalik tez reaksiya bersa sangminik 100 km tezlikda reaksiya bersa flegmatikimiz 60 kilometr tezlikda reaksiya beradi sekin reaksiya beradi tormozi uzoqroq davom etadi diqqati uzoqroq davom etadi Gapirishi muloyimlik bilan vazminlik bilan hali og'zidan tupigi chiqmasdan sekin sekin gapiradi bitta joyda baqiradigan bo'lsa sekin sekin eshitib e, sal naroqqa o'zini oladi kafega borsa e, ko'k ko'ylagini kiyib olib chekkada o'tiradi mana bu qatta ko'k ko'ylak kiyadi ko'k ko'ylak kiymaydi bu qip qizil ko'ylakni kiyib olib kafeni o'rtasiga borib ofitsiantlar kelinglar bizga qaramaysizlarmi xalerik flegmatik tashqaridan kuzatishni yaxshi ko'radi flegmatik bitta ishni boshladimi oxirigacha yetkazmaguncha qo'ymaydi halerik esa beshta ishni boshlab beshtasini ham tashlab ketadi lerik flegmatik uni ishini oxirigacha yetkazib qo'yadi va bizni yana bir insonlarimiz bor bular море поколений degan ya'ni tashqaridan kelgan ma'lumotlarga reaksiya berishini shunchalik ichida ko'p paydo qiladi tashqariga chiqarmaydi hamma narsasi ichida reaksiya bermaydi reaksiya berish juda yam qiyin ko'k insonlar masalan mana shu yashil deganni fligmatik deganni biz ıı, ıı, bir aytaylik o'rmonga qiyoslasak o'rmonni kesesangiz nima bo'ladi indamasdan yana o'sib chiqaveradi bu fligmatik uh, bu fligmatik indamasdan yana o'rmon bo'lib olaveradi buliga endi bularni ilmiy tilda tushuntiramiz ya'ni temperamentni kuchi bor ya'ni temperament insonga qanchalik yuklama bersangiz ko'tarishga kuchi bor bitta inson hayotda juda ko'p yuklamalar oladi udarlar deydi udar oldi deydi hayotda deydi ko'p deydi sinov oldi musht yedi deydi shu mushtni ko'tarishga qaysi birini kuchi qanaqa degan savolga kuch demak melanxolik kuchsiz aka endi kuchli kim ekan desa kuchli xolerik ekan

endi yana kuchlilarni ichida o'zini ushlab tura oladiganlar bor mana e, tormozlanish qaror e, chiqarish e, yoki qo'zg'alishni nisbati hayotda nechi marta kun davomida qo'zg'alishlar qaror e, chiqarishlar gapirishlar e, harakatlar e, bo'ldi deganda e, xalerikda juda ham ko'p miloxo'likda yo'q sangvinlikda sangvinlikda o'rtacha o'zini ushlab tura oladi va harakatchang o'zini ushlab tura oladi va harakatchang endi inertlar bor harakatsizlar bor harakatsiz tormozlanish harakatchanlik darajasi endi o'zini ushlab olish darajasi bor edi endi harakatlanish darajasi inson qanchalik o'zini ushlab tura oladi hissiyotlarni boshqarishi harakatlanish u qarorlarini amalga oshirishi qarorlarni amalga oshirishda flegmatik ko'pincha beqaror bo'ladi endi mana shu man, man sizlarga yozgan hamma darsimizni o'chiramiz va hozir boshqa bitta sxema chizamiz bu sxemamizni yana ham sizlarga tushuntirib bersam introvertizm va ekstravertizm deymiz introvert degani inson o'zi bilan o'zi o'zi bilan o'zi qanday chiqishadi qanaqa qilib o'zi bilan o'zi qolsa u o'zi bilan o'zi qanaqa qilib yashay oladi kimlardir yo'q o'zi bilan o'zi yashamaydi ko'chada sotiumda yashash kerak demak bizda xolerik bor edi keyin sanglinik bor edi keyin fligmatik bor edi keyin melanxolik bor edi endi mana shu xolerik bilan sangvinliklar bular ekstravertlar endi flegmatik bilan melanxoliklar esa introvertlar hisoblanadi introvert ya'ni bular odamovi bular odam shinavandi shina bular qaror e, chiqarishda qobiliyati e, past bular she sekund qaror chiqarib tashlashadi bular ko'p gapiradi bular kam gapiradi bularda bo'ysunish qobiliyati kuchli bularda liderlik qaror chiqarish qobiliyati kuchli endi biz temperamentni bazaviy bilimlarini sizga bergan ekanmiz bu bilimlarni konsultatsiyada qanday ishlatamiz harakatsiz inert flegmatikni harakatga keltirish uchun nima qilish kerak deganda yana bir sxema chizib beraman bu sxemani oti Akov va emeri nazariyasi bo'yicha sxema ya'ni odamlar ikki xil bo'ladi qaror chiqaruvchi odamlar qaror chiqarmaydigan odamlar qaror chiqaruvchi odamlar qaror chiqarmaydigan odamlar qaror chiqaruvchi odamlar o'ziga nisbatan qaror chiqaradi bular yoki jamiyatga nisbatan va bular ham aytaylik qaror chiqarmovc chiqarmaydigan odam qaror chiqaradiganga aylanib qoladimi yo'q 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 bunga har doim qaror chiqaruvchi kerak demak xotin qaror chiqaruvchi qobiliyatga ega bo'lsa bu insonni hayotiga kim kirib keladi qaror chiqarishni bilmaydigan aytaylik erkak erkak qaror chiqarishni bilmaydigan erkak paydo bo'ladi sababi buni qaror chiqarish qobiliyati bunga yoqib qoladi bir birini to'ldirishni boshlaydi qaror chiqaradi bu o'shanga ergashadi bu qaror chiqarib beradi bunga ergashadi nima uchun temperamentga buni boyladik desak mana shu qaror chiqarishdi qobiliyati borlar ko'pincha ekstravertlar bular esa introvertlar hisoblanadi introvertlar odam ovi bu odam shinavanda bu sotsiumda bu o'zi bilan o'zi yolg'iz bular bir o'zi ishlaydigan kompyuterda ishlaydigan uzuk kasaydigan qorovul bo'lsa bular ommani oldida aytaylik kiyim sotadigan aytaylik gazeta tarqatadigan bulardan ko'proq yozuvchilar chiqsa bulardan ko'proq aytib beruvchi teatral teatrda rol o'ynab beruvchi chiqadi endi bu temperament mavzusini keyingi ikkinchi uchhinchi darsi nimalardan iborat temperamentga bog'lab qanaqa konsultatsiya qilishingiz mumkin qaysi birini eshitishingiz kerak qaysi biriga savol berishingiz kerak qaysi biri joy kelib o'tirib oladi sizga qarab o'tiradi qaysi biri kelib to'xtab turing eshiting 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 hop eshitganda nima qilib berasiz yoki savol beroib beraverib nima qilasiz oxiri nimaga keladi konsultatsiyada bu temperament mavzusining roli qanaqa ular bilan qanday ishlash kerak qaysi metodni qaysi biriga ishlatsak yaxshi va qanaqa metodlar bor bularni hayotida nima muammolar bularni hayoti bunda o'rtoq yo'q bunda o'rtoq ko'p bu ko'p sevdi tashab ketdi bu hali ham topolmay yuribdimi lekin unga nima qilish kerak mana shu darslarni ustoz ibn va bilan birgalikda offlayn onlayn rejimda e, men sizlarga beraman bu birinchi e, temperamentdan keyingi mavzular e, siz e, hayotda juda ham yaxshi psixolog juda ham yaxshi e, psixoterapevt bo'lishingiz uchun yordam beradi shuni bilmasangiz gipnozni bila olmaysiz mana shu temperamentni yaxshi tushunib ola olmasangiz, yaxshi o'sha insonlarni o'rgana olmasangiz boshqa metodlarni ishlata olmaysiz mening prof kurslarimga zemis ahmedova ustoz shogird kurslariga a'zo bo'ling bu darslar sizga yoqsa o'zingizni o'rtoqlaringiz psixologlar bilan bo'lishing ustozlaringizga taqdim qiling savollar bo'lsa albatta bizga yozma shaklda murojaat qiling 90 to'qqiz yuz qirq to'rt qirq bizning doktor es nuqta uz sahifamizdagi amaliy psixologiya kursi modullarini o'qib chiqing bizga taklif va murojaatlaringizni yozing bizning kursimizga qatnashing o'ylaymanki bu darsimiz juda yam sizga yoqdi ayniqsa uyda o'tirgan opalar singillar o'zi biznes ochmoqchi bo'lgan insonlarga human resurse ya'ni ishxonada xodimlarni tanlab tanlash jarayonida ishlaydigan mutaxassislarga ham bu dars ancha kerak bo'ladi va qaysi testlardan foydalanib temperanni o'rganamiz va bu testlarimizni xulosasini qaysi tarzda yoritamiz albatta bu keyingi darslarda